Assalomu alaykum dizaynerlar. Sizlar bilan Imkon Education onlayn o'quv markazi. Bugungi videoroligimizda sizlar bilan mana bu ekranlaringizda ko'rib turgan gradientli doirani yasashni o'rganamiz. Videoroligni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya qilaman, chunki bundan keyingi videoroliklar bundan ham qiziqarli bo'ladi. Iltimos, diqqat va e'tibor bilan videorolikni oxirigacha ko'ring, marhamat, tomosha qiling. Adobe Illustrator dasturiga kirganimizda qiladigan ishimiz eng birinchisi Ctrl N tugmasini bosamiz va dokument sazat qilishimiz kerak bo'ladi. Dokument sazat qilishda bitta artboard sazat qilamiz. Artboardimizda razmeri 1920 ga 1080 pikselda bo'ladi. O'lchov birliklarini mana bu yerda o'zgartirishingiz mumkin. Color modelda esa RGB ni tanlaymiz va Create tugmasini bosamiz. Xo'sh, mana artboard sazat qilib oldik. Eng birinchi qiladigan ishimiz bizda bitta doira hosil qilishimiz kerak. L tugmasini bosamiz va Shift va Alt tugmasini bosgan holda bitta doira hosil qilamiz. Endi buni zapolneniyasini olib tashlashimiz kerak bo'ladi, fillni. Shuning uchun slash tugmasini bosamiz yoki mana bu tugmaga bosishimiz mumkin. Undan keyin qiladigan ishimiz effect bo'limiga o'tamiz. Distort, transform, zigzag. Mana ko'rayotgan bo'lsalaring, bizda yangi qo'shimcha paydo bo'lyapti, yangi effect, zigzag. Endi bu yerda bizda zigzagning nastroykasi bor. Eng birinchi qiladigan ishimiz mana buni relative ga o'tkazamiz. Undan keyin smooth ga o'tkazamiz va nastroykalarni birinchi 0 gacha tushiramiz. Xo'sh, undan keyin asta-sekinlik bilan burashni boshlaymiz. Mana shunday, birinchisi pastagisini 1 ga qo'yamiz va ustingisini primerni doiralaringni razmerini o'zlaring bilgan holda primerni hisoblayverasizlar. Misol uchun men 15 qildim hozir. Okay bosamiz. Endi buni strokaga gradient berishimiz kerak bo'ladi. Gradient berish uchun mana bu yerdan biz gradientni nastroykasini chiqaramiz va mana bu yuqori qismidagi to'rt burchakka yoki mana bu yerga bosishimiz mumkin. Xo'sh, mana bosdik. Endi birinchisiga rangni tanlaymiz. Misol uchun qarama-qarshilikdagi rangni tanlashlaringizni tavsiya qilaman. Misol uchun bittasiga qizil bo'lsa, xo'sh, bir tarafi qizil. Mana bunday ikkinchi tarafini ko'k qilsalaring, misol uchun mana bunday ko'k bo'lsa, o'rtasiga bir boshqa rang tanlaymiz. Hozir xo'sh, o'rtasiga rozovi tanlaymiz misol uchun. Va ikkalasini ham ana shu tarafga tortib kelamiz, anday qilib turib. Ikkita nuqtani ko'rayotgan bo'lsalaring, shu yerga tortib kelamiz. Ikki tarafdan to'liq tortib qo'yasizlar. Xo'sh, endi buni yana bizga rotate tool kerak bo'ladi. Konturimizni belgilab turib, rotate toolni nastroykasini ochamiz. Mana bu yerdan 2 marta bosishimiz mumkin. Yoki buni belgilab turib qaytarib, R Enter tugmasini birdaniga bosamiz va bizda mana bunday oyna ochiladi. Endi ko'rayotgan bo'lsalaring, biz buni nastroykasida 6% ga qo'yishimiz kerak, 6 gradusga. Farqi yo'q. O'ng tarafga qo'ysangiz 6 bo'ladi. Orqa tarafga qo'ysangiz -6 bo'ladi. Va kopiyani bosamiz endi. Kopiya qilganimizda ko'rlaring bitta bizda qo'shimcha bo'ldi. Endi Ctrl D tugmasini bosgan holda shu bir marta amalga oshirgan operatsiyamizni qaytaramiz yana. Mana ko'rayotgan bo'lsalaring, xuddi shu narsa qaytalanaveradi endi. Ctrl D tugmasini bosaveramiz. Mana do'stlar, biz oddiy amallarni bajarish bilan mana shunday ajoyib rezultatga chiqdik. Endi buni o'zlaring yasayotgan paytda xohlagan ranglaringni o'zgartirib, boshqa ko'rinishlarga aylantirib, bundan ham bir yaxshiroq rezultatga yetishlaring mumkin. Videorolikni albatta tanishlaring, yaqinlaring bilan bo'lishlar ularga ham foydasi tegishi mumkin. Shuning bilan do'stlar, videorolikni yakunlaymiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'ying, videoga like bosib qo'ying. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr.